Assalomu alaykum aziz obunachilar, kuzatuvchilar, Shahriyor Vlogs kanali obunachilari, yangi videomizga xush kelibsizlar. Azizlar, bugungi videomiz Arzon Captiva hamda Malibu narxlari haqida bo'ladi. Epica bitta ajoyib Epica'ni ham video qo'yganman. Ko'pchilik so'ragandi, Malibu'ni variantga ham topkin deb. Bugungi videoda ko'rasizlar, ya'ni 15 mingini berib, qolgani 1 yil ichida to'lasa bo'ladigan Malibu syomka qilganman. Video juda ham qiziq bo'lgan. O'tkazmasdan ko'ringlar, albatta mehnatimiz uchun like bosishni unutmanglar. Bazılar şu yönünde sizlere istatib etmoqchiman. Dilshod Aslonov YouTube kanalda rozigrish ketyapti. Matiz avtomobili ve bundan tashqari bitta boy texnikalar ham bor. O'tib albatta qatnashishlaringiz mumkin. Kanallarni linkini kommentariyada qoldiraman. O'tib qatnashinglar va shu yönünde Buxoro shahrida kimga-kim kvartira narxlari kerak bo'lsa, ekranda ko'rsatilgan Telegram kanalimizga o'tinglar. Buxoro shahridagi eng arzon kvartiralar videosi rasman qo'yib boriladi. Hammalaringizga rahmat. Videomizni boshladik. Azizlar, mana shu ko'rib turgan Captiva'laringiz hozirgina sotildi. 2008-yil ishlab chiqarilgan Captiva birladan. Naqd 10 ming dollarga sotildi. Qop-qora Captiva. Azizlar, yangi Captiva so'raganlar uchun 2018-yil ishlab chiqarilgan Captiva 4. 10 mingda ham yurmagan, hozir ko'rsatamiz probeglarini, balonlari yangi holatda, oppoq rangdagi Captiva. Sumka bo'lgan. Polni sumka bo'lgan. Orqa o'rindiqlari joyida. Taglari zapaska balonni o'rnida turibdi. Avtomat korobka. Probeg 8000 dedingizmi? 8000 ta. Yurgani avtomat korobka mana ichlari. Chiqor poliklarni yaxshidan qilibdilar, lyuk bor mana. Oqa holatda. İki tört motorda Captiva. Mana. Ага краска пишне шкада ёба. Тетта мяхти балон янга келди. Тетта мяхти балон. Олдан Ha, shunka aytdik. Mana shu. Bu akamizni telefon raqamlarini qo'ya olmaymiz, chunki ancha oldan blogerlarga video mashinalarni videoga oldirgan payt kechasi 2 ga yoki sotilgandan keyin anchadan keyin telefon bo'lib boshlagan. Shu uchun nomerlarni qo'ymaymiz. Kimda kimsiz? Agar zarur bo'lsa, kommentariyada yozib, mendan nomerlarni olishlari mumkin agar kimgadir zarur bo'lsa. Nomerlarni men o'zim uchun qo'yaman zametkaga. Aziz obunachilar, Malibu so'raganlar uchun Malibu 2013-yil ishlab chiqarilgan. 13 ga 16, 16-yil salonda olingan. Metan qo'yilganiga 1 yil bo'lgan dedilar. Balonlari o'rtacha holatda, ular ancha yursa bo'ladi. Qop-qora rangdagi Malibu. Metan qo'yish 100 talik. Zapaska balon joyida, zapaska shumkalari. Zapaskalar nima bo'ldi u? Zapaskalar, ha, Краска пишно қайда бор ака? Элли бел. Краска пишнолар бор ёқми? Мына бер, мына ана бер, осы бўлинмайди. Улар ҳам аса шуни кутилган. Тагларни кўрсатамиз. Пробег қанча? 70 lira. Olup bir kurgan bölmegen iken. İçleri. Yetmiş dörtte. Mekanika. Açık mı? 2-4 veladın bunu? 2-4. Bura 64 kız. Dört
Kanaka rast kodu yok ha ki. Narkını kança dediniz? 13 diyormuş. 13. Nakit 12'ye veriyor burası mı? Nakit kesin. 12 yarım. 12 yarım ha. Posta gem yok ha ki. Bu koroşa hanım hoşunun mu? Ha, 0.85 numara. 0.85 numara. 80. 80? 80, G 0.85. Hoş. General ne biraz? General'ı veren bana özüm notum var. Sağ ol. Telefon numarası zaten? 97-118-117. 97-118-117. 117. Azlar 2012 yılı işlep çıkarılgan Captiva köstümüz. Metallica rangda. Mekanika Captiva. Captiva 2. Balonları örtecek olaktayken. Hop. Arkaları, arka dönükler cayda. Hop. Zapaska balon. Aga pravek, kança bega? Pravek. 300 mi? 300 mi yürüyen, onu yarım kurganymas. Orka balonları yakıştıktan. Bu 2-4 motor böyle değil mi? 2-4 motor. Kras kapışın olarak yeri bu? Yok. Hiç, ona kası yok. Kras kapışın. 2012 yılı veri 300 miktir yürgen. Özün yürgen. 308. 308. 308. Metan prapon yönetilmeyen benzinge. Tuğluk benzin. 91. 91 yürgen ha. 8000 yürgen. Kras kapışın yok dediler. Hoş. Kıyırın hoşunu bu Koroşa karı mı? Karaköy. Karaköy'le ha? Öyle. Narkı 14'te. Yani geliştir biraz. Narkı kesin 13'teki beri var mı? Yok. 13 yarım daha tarafı gana ki? Hoş. Numarı zaten? Telefon numarı? 97'lik. 97'lik? 301-06-75. 301-06-75. Azlar hazır görürken Captiva'mızga o'xshab yangi 2018 yılı ishlab chiqarilgan Captiva 4 ko'rsatamiz bu ham. Ol yarim kurib yurmagan 18 000 ta. Ichlari mana salondan endi chiqqanda turibdi. Avtomat korobka. Captiva 4 dedik. Kraska pinolari hech qayerda yo'q. Bu shunga bo'lmagan. Hayish orqa o'rindiqlari joyda. Namazı. Taglarını sekin ok görsat deyse de bana sekin ok sıraga şunu kurtmuş tamam. Bu tam onu ne yap görsat tamam. Balonları, protektörleri kalınlığını görünler. Yangi balonlar. Pravega 18 000'da. Lüp bor. Avtomat korobka. Motor holati. Hiç kanaka rast kodu yok. Olmadı fakat minilat tamam. Narxi qancha kun? 26 yarim. 26 yarim. 18 ha? 18 yarim. Hoş. Postaga berilmaydi ha bu? Naqd. Faqat naqd. Bu hozir bu ko'rsatgan kartamizni ham nomerlarni qoldirmaymiz. Kimga zarur bo'lsa, haqiqatan olmoqchi bo'lsa, nomerlarni qoldiramiz. Faqat kunduzi telefon qilinglar. Kommentarda beraman agar kimgadir zarur bo'lsa shu kartivan egasini nomeri. Az obunachilar 2010-yilda ishlab chiqarilgan, akkuratni minilgan Epica ko'rsatamiz. 2013-chi pozitsiya. Balonlari, protektorlari qalin ekan. Ajoyib. Bir kurib yurgan. 3-chi pozitsiya menimcha prosta avtomat korobka emas nimada? Mexanika, ha? Mexanika bitta yo'q yemaydi, bitta bo'ldi almashmagan, bitta joy kraska. Bir kürük benzinge yürgen. Benzinge yürgen. Ha, salonunu görgen. Halaka salon. Gördün mü? Yangi motor yürgen. Bir kürük yürgen. Fakat hazır metan koyulgen.
Metan hozir qachon qo'yildi? Bir oy el berdi. Toza qo'ygan. Chiqol, poliklar hammasi ajoyib. O'zi ham yangi, yetimam. Yusham sotib yo'q endi. Bu 2 4 motor beradimi yo 2 yana beriyozdi. 2-3 kishiga qadar bu uchun joydan uchadi jara. Lekin ish bilyapsiz. Bu bu motor sonra göstermez ona. Tamam. Ana o diyem çıkmaydı bana bak. Bunu ne diyeceğim? Ünite diyor. Bu fakat işte şuna borç diyeceğim tamam. Yeni ne çekiyor Toha? Yeni ana. Da bagaj ne var çanka? Ana bagaj ne var? Bu kendim. Bu işte. Naharga. Şuna işte borç diyeceğim ben. Metan. Metan koydum yakında bana. Rengi metan. Zapas kabınlar cüvide. Ben onunla bana işlerle geldim bitti. 20.000 oldum da. 26.000 dolar da oluyor ama. Öyle geçti ama değil mi? Ha belki hazır gördüm hacı. 37.000. Bizde. 26.000 olgan ekanlar. Vaqtiga 10 minglarga kelishtirib berayotganlar. Boshqa mashinaga ham barter beradimi aka? Yo'q. Faqat pulini. Yo'q, kerakda o'sha. Postaga ham bermaysiz. Yo'q, yo'q. Telefon nomeringiz zaten qayd chiqaldi sizga. Kerak, o'chirib aytaman. Bo'ldi. Telefon nomeringiz? Na, mashina olib sota icon emas. Yo'q, seriyaz on iconlarga tashlaymiz-da videoni. Nomeringiz? 91. 91lik. 974 77 07 Kenge Captiva'mızdan devam etmemiz 2013 yılı işlep çıkarılgan Prabege Prabege Burza 306 demek ha? Burza 306 minkte yürgen Gözünün içi kolla Avtomat karokka Lük bor ha? Lük bor Metanga mı yok propanga mı? Ya metan benzin Benzin ha? Benzin yürgen Metan propanga atılmaga. Kraska pitnoları kira bu? Polni radno ya. Polni radno, kraska pitnoları yok. Taglarni ko'rsatamiz. Polni radno benzinga yurgan. Orqa o'rindiqlari joyida. Mana. Ko'pchilik Captiva'dan aka mana shu orqa o'rindig'ini 3-chi tomondagi orqa o'rindiqlarni olib metan qo'yadi. Ikkita 90 talik yoki 80 talik. Ancha yuriydi. Zapas kabalon vaqtincha olib qo'yibdilar. Orqasi. Tomator xonasi nima uchun aka? Nima bilmagan ha? Usta ko'rmagan, rasxod yo'q. Motor xonasini ko'rsatamiz. Hech qanaqa rasxod yo'q dedilar, faqat olinib, miniladi tamam. Narxini qancha deb sakan? 14 deb. 14 deb. 10.000 pul borlar kelishtirib berasizmi? Rasroshkaga. Yo'q, yo'q. Yo'q, boshqa mashinaga batter ham yo'q, ha? Yo'q, yo'q. Qayerdan mashina bo'ladi? Shermush. Buxoro shahar, ha? Xo'sh. General ne form namasi bo'ladi? Namasi bo'ladi. Bo'ldi. Telefon nomeringiz ayting. Telefon nomeri 93 654 77 76. Mana ko'pchilik Malibu so'ragandi. 2.4 motor Malibu 2019 qop qora rangda. Bular jetra chaladanmi ular? Mana ichlari. Probega 23.000. Yangi salondan hozir olingan deb turibdi. Avtomat korobka, lyuk bor.
orqa oynalar tonirovka qilingan, ruxsati bor. Ana zapaska baloni, o'zini zavod qo'yishimkasi. Ega sari olinga aka. Mana az obunachilar ko'pchilik variantga Malibu so'raganda 1 yilga variantga beriladi. 2019-yil ishlab chiqarilgan oppoq rangdagi Malibu 2.4 motor. 2.4 motor. Probeg qancha aka buni? 24000 halol yurgani. 24000. Ana ichlari ko'rib tursizlar. Avtomat korobka, lyuk bor. Bir yilga postaga beriladi. Kraska pitno yo'q aka vabshe. Bu 19-yil 20-avgustga chiqqan salondan. 19. Почти 20-yil. Nali. 20 desa ham bo'ladi. 15 ming berib qolgani 1 yilga bersa bo'ladi. Narxi 27 da. Mana shu. Telefon nomeringiz? 97 bilan. 851. 851. 33 32. 33 32.